Salom hurmatli tomoshabinlar. Ushbu roligimiz orqali 2020-yilning oktyabr oyida olamdan o'tgan o'zbekistonlik taniqli shaxslarni eslab o'tamiz. Oktyabr oyining 6-sanasida O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, taniqli sozgar, filologiya fanlari nomzodi To'xtamurod Otazufarov 84 yoshida olamdan o'tdi. 7-oktyabr kuni taniqli aktrisa Dilbar Ismoilovaning turmush o'rtog'i, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, dublyaj aktyori professor Arsen Ismoilov 83 yoshida olamdan o'tdi. Shu kuni yana O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan fan arbobi, mehnat shuhrati ordeni sohibi akademik Tursunboy Rashidov 86 yoshida olamdan o'tdi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, taniqli shoir, O'zbekiston jurnalistlari ijodiy uyushmasi raisi Sa'dulla Hakimov 11-oktyabr kuni 69 yoshida hayotdan ko'z yumdi. 11-oktyabr kuni shuningdek O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan fan arbobi, qishloq xo'jaligi fanlari doktori, akademik Shavkat Akmalxonov 87 yoshida olamdan o'tdi. Muqaddas Qur'oni Karimni birinchi bo'lib o'zbek tiliga tarjima qilgan ulamo, Shayx Aloviddin Mansur 13-oktyabr kuni 68 yoshida bu foniy dunyoni tark etdi. 16-oktyabr kuni Evril Turon tahallusi bilan ijod qilgan yozuvchi Mamadali Mahmudov 79 yoshida olamdan o'tdi. 19-oktyabr sanasida O'zbekiston qahramoni, taniqli arxeolog professor G'ayratdin Xo'janiyozov 72 yoshida olamdan o'tdi. 21-oktyabr kuni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan fan arbobi, taniqli olim, iqtisodiyot fanlari doktori Rustam Shodiyev 82 yoshida olamdan o'tdi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan jurnalist Ikrom O'tbosarov 22-oktyabr kuni 72 yoshida olamdan o'tdi. 27-oktyabr sanasida Dilmurod Patir nomi bilan mashhur bo'lgan namanganlik nonvoy Murodjon Siddiqov 63 yoshida olamdan o'tdi. O'zbekiston xalq shoiri, taniqli yozuvchi Omon Matjon shu yilning 28-oktyabrdan 29-oktyabrga o'tar kechasi 77 yoshida hayotdan ko'z yumdi. Sharqshunos va turkshunos olim Andrey Kubatin 29-oktyabr kuni koronavirus asoratlari oqibatida 36 yoshida olamdan o'tdi. Oktyabr oyining so'nggi kunida taniqli futbolchi Odil Ahmedovning otasi Olimjon Ahmedov 65 yoshida olamdan o'tdi. Rolik so'ngida yuqorida nomlari keltirilgan marhumlarni ruhlari shod va oxiratlari obod bo'lishini Yaratgandan so'rab qolamiz.